Assalomu alaykum aziz shaxmat ixlosmandlari. Siz Shaxmat Saltanati kanalidasiz va men boshlovchi Murodjon Yusupov. Biroz tanaffusdan so'ng yana sizlar bilan muloqot qilayotganimdan mamnunman. Albatta katta marafondan so'ng, ya'ni Jahon Kubogi bahslaridan so'ng biroz tanaffus qildik va yana bir mavzu borasida uzr so'rab qo'ymoqchiman. So'ralayotgan mavzularni albatta o'z vaqtida, ya'ni qisqa muddatda yoritishga biroz imkoniyatlar bo'lmayapti va biz bularni unutganimiz yo'q. Asta-sekinlik bilan ana shu so'ralgan mavzularga baribir qaytamiz. Va ana shunday mavzulardan biri bugun ajoyib bir debyut so'ralgan bizdan Blackmar Dimir Gambiti haqida ma'lumotlar so'ralgan. Umuman shaxmatda debyutlar juda ham ko'p. Aytaylik, Rustam Qosimjonovga qaysi debyutni yoqtirasiz degan savol berilganida, uni aytish juda ham qiyin, debyutlar juda ham ko'p, ular beqiyos degan javob olingan. Bu haqiqatdan ham to'g'ri. Debyutlar hozirgi zamonaviy shaxmatda haqiqatdan ham juda ko'p va ular orasida gambitlar alohida o'rinni egallaydi. Gambit so'zini barchamiz yaxshi tushunamiz. Yangi boshlovchilar bo'lsa, eslatib o'taman, aybga buyurmaysiz. Gambit bu biror bir piyoda yoki sipohni qurbon berib, uning o'rniga kompensatsiya olish, ya'ni faolroq pozitsiya olish yoki bo'lmasam keyinchalik berilgan piyodani qaytarib olish kabi g'oyalarni o'z ichiga oladi. Va ko'pincha o'yin boshida, ya'ni debyutda bir yoki ikkita piyoda qurbon beriladi va qurbon bergan tomonning maqsadi faollikka erishib olib, hujum qilib o'yinni yutishni o'z oldiga maqsad qiladi. Debyutlar juda ham ko'p, ular orasida demak gambitlar ham kam emas. Shoh gambiti, farzand gambiti va hokazo. Bugun demak Blackmar gambiti. Nimadan iborat Blackmar gambiti? Demak, D turga D5 yurilgandan so'ng E tur yurishni taklif qilgan Blackmar. Amerikalik shaxmatchi. Maqsad nimadan iborat edi? Maqsad shundan iboratki, agarda ushbu piyoda urib olinsa, qabul qilinsa, ya'ni qabul qilingan Blackmar gambiti u davrda esa, ya'ni 19-asrda gambitlarni qabul qilish bu bir sharaf edi. Uzr. Agarda gambitlar qabul qilinmasa, go'yoki bir qo'pol qilib aytsak, qo'rqoqlik sifatida baholangan, ya'ni u davrda kombinatsion o'yin birinchi o'rinda bo'lgan, pozitsion o'yinga u qadar katta e'tibor qaratilmagan. Va endi F3 yurilmoqda. Va bu piyoda ham urib olinganidan so'ng ot F3 ko'pincha, endi farzan F3 ham bo'lishi mumkin. Asosiy g'oya mana shu. Ya'ni oqlar hozirda bir piyoda qurbon berib, o'zi uchun diagonallarni, vertikallarni ochib oldilar va endi ana shu yo'laklar bo'ylab sipohlarni tez rivojlantirib tashabbusga erishib oladilar. Mana shu Blackmar gambitining asosiy g'oyasi. Biroq biroz ortga qaytamiz. Va mana bu vaziyatda, ya'ni endi pozitsion nuqtai nazardan qarasak vaziyatga, shaxmat bo'shashga emas, ya'ni har doim urib olish majburiy emas va shu tufayli bu yerda endi qoralarda albatta e'tiroz bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni piyodani urib olmaymizda. Aytaylik, E5 yurishlari mumkin ekan qoralar. Bunda nima yuz beradi? Bunda keling ko'raylik nima yuz berishini. Farzandlar almashinib ketdi. Bu farzandlar almashinuvidan so'ng oq shoh o'z o'rnidan qimirladi, demak, rokirovka qila olmaydi. Rokirovka qila olmasligi bir masala, lekin faollik endi kimda? Tashabbus kimda bo'layotganligini o'zingiz ko'rib borayapsiz va mana bu pozitsiyaga kelganda endi o'zingiz baho berib ko'ring.
Oqlar nimaga erishmoqchi edilar? Oqlar F piyodasini ham almashtirib, F ochiq yo'lagiga ega bo'lib, qisqa tomonga rokirovka qilib, shu yo'lak bo'ylab F7 katagiga bosim o'tkazmoqchi edilar. Amaldachi, amalda unday bo'lmadi. Qolaversa, mana haligacha ikki ot o'yinga kirmagan. Bu yerda biroz ustunlik endi qoralarda deb aytishimiz mumkin. Mana shularni inobatga olib, Dimmer bu germaniyalik shaxmatchi mana shu vaziyatda endi shu zahot yo'q yetorni yurishni emas, balki dastlab otni yurib olishni taklif qilgan. Mana bu endi Blackmer Dimmer gambiti ko'rinishida bo'ladi. Chunki ma'lumotlarga ko'ra Dimmer juda ko'p yillarni mana shu g'oyaga sarflagan, monografiyalar yozgan va endi qoralar ot F6 tarzida yursa mana yetor. Va endi bu vaziyatda F3'dan so'ng E5'ni yurish qoralarga foyda keltirmas ekan. Nima uchun? Keling ko'raylik. Mana boya otlar o'yinga kirmagan holda E5 yurilsa qoralarga foyda keltirgan edi. Endi esa foyda keltirmas ekan. Chunki hozirda mana ot hujum ostida, albatta ot chekingandan so'ng endi tashabbus oqlarda. Bir yurish farqi mana oqlar kuchli tashabbusga erishib oldilar. Ko'rib turibsiz va bu vaziyat umuman boshqa. Bu vaziyatda oqlar o'z maqsadiga erishdilar. Demak, Dimmer taklif etgan modifikatsiyada, ya'ni Dimmer taklif etgan variantda E5'ni yurish ma'qul emas ekan. Keling unda piyodani urib olsinlar. Shunday bo'lsa, mana endi ot F3 qoralarning g'oyalarini ko'rib turibmiz. E6 yurilishi mumkin, G6 filni F5 ga yoki G4 ga. Keling faolroq o'yinni ko'raylik. G4 bo'ladigan bo'lsa, mana bunday almashmuv va umuman ikki tomon ham deyarli teng rivojlanayotgandek, lekin debyut g'oyalaridan kelib chiqib mana haqiqiy ko'rinish. F yo'lagi bo'ylab og'ir sipohlar ko'rib turibsiz, hujum qilishga tayyorlar va oqlar mana shunday vaziyatga intilgan edilar. Albatta, gambitni qabul qilish shart emas. Uni inkor etish ham mumkin. Aytaylik, mana shu vaziyatda uni inkor qilishni bir necha yo'li bor ekan. Aytaylik, E6 hamma tushunib turibdi. Bu fransuzcha himoyaga aylanib ketdi. Va balki C6 ham bo'lishi mumkin. Bunda Karokan debyutini biz ko'ryapmiz. Umuman, demak, Blackmer Dimmer gambitida mana o'sha vaziyatni yana bir bor ko'ryapmiz. Juda ham qiziqarli vaziyatlar ko'p bo'ladi, lekin yuqori darajadagi musobaqalarda bu debyutni ha deb ham ko'ravermaymiz. Blitzda o'ynash mumkin master yoki grossmeister darajasidagi shaxmatchilar. Pastroq darajada buni qo'llab ko'rish mumkin va ko'pincha yaxshi natija berishi ham mumkin. Buguncha mana shu ma'lumotlar. Xayr, salomat bo'ling. Debyutlarni eksperiment qilishda maslahatlar berish juda qiyin, ya'ni ular ustida eksperimentlar qilish mumkin, lekin albatta shaxmatchining o'zi yoqtirgan bir nechta debyuti bo'lishi kerak va jiddiy o'yinlarda ana shu debyutlardan chetga chiqmaslik kerak, vaqtni tejash maqsadida va albatta o'zi notanish bo'lgan vaziyatga tushib qolmaslik maqsadida. Kundalik hayotda esa albatta debyutni rang-barangligi bilan o'ynashimiz bizga yanada ko'proq zavq beradi. Xayr, salomat bo'ling.